Bu Azadlik Radiosu, assalamu alaykum. Haftaning eng muhim voqealari Azad Media dasturida. Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov jonli muloqot o'tkazdi. Anvar Qori e'tirozlarga javoban juma xutbasida soatini ko'rsatdi. Mirziyoyev 23 va 25 yoshli yigitlarni vazirlarga o'rinbosar qilib tayinladi. Termiz shahar hokimi odamlar yashab turgan uylar tomini qo'porib tashladi. Moskvada ish haqqini berilmagan o'zbekistonlik muhojirlar miting uyushtirdi. Нашим таджикским друзьям, вот остановите строительство Рагуна. Пожалуйста, стройте, но давайте мы договоримся об определенных гарантиях в соответствии вот с этими конвенциями, где прописаны ваши права, наши права, ваши обязанности, наши обязанности. Я имею в виду верховьих, низовьих. Бу экстрадиция бүгінгі дүниеде табиғи нәрсе. Ekstraditsiya agar amalga oshiradigan bo'lsa, albatta shu ikki tomonlama, ko'p tomonlama qandaydir shartnomalar bo'lishi kerak. Buni anoni borib o'g'illab o'z yo'limini olib kelish, bunaqa ishlar bilan O'zbekiston hech qachon shug'ullanmagan, shug'ullanmaydi ham. Assalomu alaykum. Hafta bir haftada o'sha soat masalasi aktual bo'ldi. Shu o'rinda aytib o'taman, mana bu soatim 150 dollar turadi, Fitbit soat plastmassadan. Holbuki o'tgan hafta O'zbekistondagi taniqli imom Anvar Qori Tursunovni qo'liga taqqan soati ijtimoiy tarmoqlarda muhokama bo'ldi. Ko'pchilik bu oltin soat ekanligini va 20 ming dollarlik soat ekanligini aytib, odamlar insofga chiqaradigan imom oltin soatni va 20 ming dollar turadigan soatni taqishi nojoiz degan fikrlarni aytishdi. Bu narsa muhokama qildi va biza dushanba kuni men Abdulla Iskandar Anvar Qoriga qo'ng'iroq qildim va mana shu soat masalasini aniqlab berishini so'radim. Anvar Qori lutfan biz bilan suhbatlashib, qo'ldagi soatning oltin emasligini, balki fake ekanligini aytdi. Ya'ni kimdir unga o'sha mashhur qimmat 20 ming dollar turadigan soatni kopiyasini unga sotgan. 200 dollar turadi dedi suhbatni boshida. Suhbatni o'rtalariga borib 250 turadi dedi. Keyin kunuz saytiga borganda 300 dollarlarga chiqdi bu. Yana suhbatimiz rivojlansa balki narx o'zgararmiz. Har holda shu undan tashqari Anvar Qori o'z suhbatida otasini uyda turishi, kambag'alligi, onasini boqishi va eski Captiva'da yurishini aytdi. Va juma kuni bu narsaga oydinlik kiritamiz dedi. Juma kungi va'zida minor masjiddagi va'zida yana oydinlik kiritdi, bir ikkita detallarni aytdi. Aytdiki, kimki menga tuhmat qilsa oxiri voy bo'ladi dedi va rasvo bo'ladi, qamoqda chiriydi degan gapni aytdi. Misol qilib, 2008 yil oldin unga suiqasd qilgan qashqadaryolik yigit 20 yilga qamoqqa qamalganini, u qamoqda ovqat talashgan paytda uni kimdir urib boshini ikkiga bo'lib yuborganini aytib berdi. Oxir oqibatda bu kishini yerga ko'mishmoqchi bo'lsa, yo'r qabul qilmagan. Yo'rga sig'may qolgan, ya'ni yo'rga tiqishmoqchi. 3 marta yo'r qazishgan, har safar yo'r chirayib qolib, bu odam tiqmagan. Chunki dedi, vazida menga o'xshagan odamga e'tiroz qilgan, menga o'xshagan odamga hujum qilgan odamni oxiri voy bo'ladi dedi, badbaxtlar dedi. Shu bilan juma kuni o'sha soat masalasiga yakun yasaldi. Assalomu alaykum. Haftaning muhim voqealaridan biri dushanba kuni jamoatchilikka e'lon qilindi. 3-iyul kuni prezident Shavkat Mirziyoyevning tayinlov haqidagi yana ikki qarori e'lon qilindi. Ularga ko'ra 22 yashar Alisher Sa'dullayev O'zbekiston Xalq ta'lim vazirining o'rinbosari, 25 yashar Olim Toychiyev esa fan va texnologiyalar bo'yicha markaz direktori o'rinbosari etib tayinlandi. Joriy yilda universitetni, aspiranturani tugatgan bu ikkala yigitning bunday
hukumat tarkibidagi yuqori lavozimga tayinlanishi o'zbekistonliklar orasida, xususan ijtimoiy tarmoqlardagi o'zbekistonliklar orasida katta shov-shuv, turli bahs, munozaraga sabab bo'lmay qolmadi. Bu tayinlovga munosabat bildirganlar ikki guruhga, ikki qutbga bo'lindilar. Ulardan bir guruhi yosh kadrlarning, toza kadrlarning, yangicha innovatsion fikrlaydigan, yangi g'oyalarga ega bo'lgan yosh kadrlarning hukumatga kelishini ijobiy voqea sifatida olqishlagan bo'lsalar, ayni paytda ularga muxolif fikr bildirgan ikkinchi guruh O'zbekiston ichkarisida vaziyatni yaxshi biladigan, tajribaga ega, bu tizimdagi butun muammolarni ichidan ko'rib, bilib, unga yechimni ham o'ylab yurgan kadrlar turganda, tajribasiz yoshlarni bunday mas'uliyatli lavozimlarga tayinlashning nima keragi bor degan fikrlarni bildirdilar. Demak, bularning barchasi hafta davomida Ozodlikning web sahifasida, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda qolaversa, radio dasturlaridan o'rin oldi. Assalomu alaykum. Ozodlikka kun ora o'zbekistonliklardan turli xil shikoyatlar kelyapti va eng asosiy shikoyatlardan biri bu uy joylari buzilayotgan aholining uning o'rniga uy ololmayotgani, uning o'rniga yer ololmayotgani yoki o'shanga teng bir hovli joy qolmayotgani haqida. Mana jumladan kuni kecha Termiz shahri Qo'q markazida buzilayotgan ikki xonali uylarni egalari bizga qo'ng'iroq qilishdi, biz ular bilan bog'lanib gaplashdik. Ikki xonali uylar buzilgan, shahar markazida gazi bor, chirog'i bor, hamma narsasi bor, lekin Termizdan bir chekkada Hayraton ko'prigiga yaqin joyda ularga yer berishgan hamda eng asosiysi esa tovon puli juda ham kam to'langan. Chunki ular masalan bir xonali uyga berayotgan 43 million so'mga o'shanda uy qura olmaydi ular. Va o'sha uylarda qolganlar hammasi ular nogironlar, pensionerlar hamda o'zining kuchi bilan bir boshqa kattaroq uy qurishga kuchi yetmaydigan odamlardir. O'zbekistonliklarning doim diqqat markazida turgan hamda ularni savolga o'yga to'ldiradigan bir jumboq bor. Nima uchun hukumat va'da qilgan o'sha uyni, o'sha pulni bermaydi? Vaholanki O'zbekiston uy-joy kodeksida bu haqda katta harflar bilan yozib qo'yilgan. Mana O'zbekiston uy-joy kodeksining 27-moddasida shunday yozilgan. Ularning xohishiga binoan va taraflar kelishuviga ko'ra barcha qulayliklari bo'lgan avvalgisiga teng qiymatli uy-joy maydonining ijtimoiy normasidan kam bo'lmagan sahndagi boshqa turar joy mulk qilib beriladi hamda dov-daraxtlarning qiymati to'lanadi. Yoxud buzilayotgan uy, boshqa imoratlar va inshootlarning ham pullari to'lanadi. Lekin aslida bunday bo'lmayapti-ku. Qonunda yozib qo'yilgan, kodeksda yozib qo'yilgan, lekin bu yerda fuqarolarga o'shani teng miqdorda uy bermayapti. Hokimliklarning zo'ravonligi, mana senga bir parcha yer, mana senga arzimagan pul bor, chiq qurib olgin. Lekin kam ta'minlangan oilalar nima qilsin? Moskvada bir guruh markaziy osiyolik quruvchi muhojir ish tashladi. Sabri chidamayapti, nima qilsin endi? Oylik so'rasak, pul bo'lganda beramiz dedi. Ikki oylik pulim yo'q dedi. Ishchilar Elektro qurilish kompaniyasi ularga ish haqidan 5 million rubl to'lamaganini aytmoqda. Insonlar himoyasi tashkiloti faoli Izzat Amon: migrantlar norozilik namoyishidan keyin Elektro qurilish kompaniyasi ish tashlagan muhojirlarga maoshlarini bera boshlaganini ma'lum qildi. Ozodlik qurilish kompaniyasi bilan telefon orqali ulanishga besamar urinib ko'rdi. Adamni ko'tarmayapti, ko'rib turibdi.